Shuhrat aka, mana sud boshlanganiga qancha bo'ldi? Bir oydan oshdi. Bir oydan beri nimaga bu iltimosnoma kiritilinmadi? Vaqt cho'zilyapti xolos. O'tgan safar начальник aytadiki, hurmatli sud raisi, meni orqamda deydi, 5000 ta ichki ishlar xodimini hayoti turibdi, taqdirimiz turibdi. Taqdir haqida bilar ekan. O'sha kuni meni taqdirimni o'ylamadi-yu bu. Meni orqamdagi butun O'zbekistonda ayollarini taqdirini ko'z oldiga keltirmadi-yu. Meni uchta farzandim taqdirini, yo meni jamiyatdagi ertadan keyin qanaqa qilib yurishimni bittagina bir, kechirasizlar, iflos rejasini ketidan meni taqdirimni shunday qilib barmog'ida o'ynatib yubordi. Endi aytadiki, meni taqdirim turibdi. Bunday o'ylab ko'ryapman, nima qilsam sudni cho'zaraman. Уже hamma dalil yetarli, hamma yoqda beryapmiz. Nima topilsa, уже olib kelib beryapmiz sudyaga. Keyin aytyaptiki, prokuraturani aybi, ular o'z joniga qasd qilgan, o'z jonimga qasd qilganim статья sini bularga qo'ymagan ham hatto. O'sha bularga qo'ymagan tergovchini nimaga qo'ymadi? Mana u kuni dori ichyapti bu. Bu ahmoqlik bu. Keyin ko'rdingizmi, nima deb o'qigan, men tushunmasdan sud raisidan so'radim, bu hozir nimaga tushunmadimda. Duduqlanib, meni bir 8-sinf o'quvchim yaxshi o'qib beradi u narsani. Haligini bunday nima qilyapti, nima dedi desam, shunaqa shunaqa. Buni hozir nima aloqasi bor? O'z jonimga qasd qilishim uchun 103 qo'yilmagan bularga. Desangiz, qachondir kerak bo'lib qolsa, undan ko'rsatmangni ber desangiz, ko'rsatma berolmaydi. Ha desangiz, men o'sha qanaqadir xabarimni avtomatlarda qo'riqlab kelish kerak, o'shani keyin kimdir o'qish kerak. Voy xudojon, nimani aytadiki, o'sha xabar yo'q-ku, o'zini ko'rsatmasida. Xo'p, shu xabar bo'lgan bo'lsa, nima uchun начальник to Yusuf Yoqubov ko'rsatmasini o'zgartirmaguncha aqalli bir marta tilga olmagan o'sha gapni? Menda mana shunaqa tezkor xabar bor edi demagan yoki nima uchun qo'lida asosi bo'lsa, bular rost berolmayapti sudga. Ber o'sha videoni deyapman. Xo'p, ber desangiz, yo'q u Endi narsa. Qarangda, menga bitta qiziq savolda, mana shu videolar keldi, videolar o'sha aynan videolar o'sha qaysi videolar keldi? Mana qisqa qilib, mana ovozlar o'chirilgan videolar. Nega u to'liq berilgan? Aynan ichki ishlarni qarangda, yana bir nimasi, men aytdim, xonasiga olib kirib gaplashdi начальник dedim, hovlida gaplashdi. Qolgan joydagi kamera yozuvlar o'chib ketgan. Bular taqdim qilyapti, meni ichki ishlarga kirayotganligimdagi rasmni bir safargi nimada yurist taqdim qilyapti. Mana bunaqa formada kelgan bu deyapti. Qayerdan oldingiz deyapman. Yo'q edi-ku, bular o'chib ketgandi-ku. Sen дело da bor, дело. Дело da yo'q. Ishonsangiz, hayotingiz bilan bog'liq bo'lsa, yodlab olar ekansiz дело ni ichini-chi. Yo'q bu narsa dedim. Keyin aytadi, o'zlariga kerak bo'lsa tiklanib qolyapti-da. Buni na tergovda, na boshqada yo'q u narsa. Keyin ana video qarang, xo'p, tezkor nima bo'lsa, bular boshidan oxirigacha olish kerakmi? Shunchagina 40 sekundlik videoni berib qo'ygan. Aytdi, yana menga advokat savol beryapti. Kechirasizlar, nima ayt, teppa tekis hamma yo'q. Sizlar to'g'rilab qo'ydilarmi ichki ishlar chiqquncha? Keyin aytdim, man yashang dedim. Siz ham aqlingiz yetib turibdi, aytdi, nima bo'lganini. Bular uyushtirgan shu narsani dedim.